Tug'ilgan kun muborak. С днём рождения. У меня русский очень плохо. Assalomu alaykum azizlar. Showbiz News yana efirda. Ko'rib turganingizdek, bugun bizni mehmonimiz bor. Assalomu alaykum bizni tomosha qilayotgan teletomoshabinlar. Mehmonimiz albatta barchamiz uchun taniqli bo'lgan Ozod Lil Xurramov. Xush kelibsiz. Xush kelibsiz. Suhbatni boshlaymiz. Bugungi intervyuimizda eksklyuziv bo'ladi. Ya'ni hech qayerda eshitmagan gaplar, suhbatlar aynan bugun bo'ladi. Lekin undan oldin esa shou biznesdagi yangiliklarni sizlar bilan birgalikda ko'rishimiz kerak. Bobur aka, ketdik. Ha, bo'ldi, xo'p. Bizning yangiliklar boshlandi. Bobur va nihoyat mashhur, taniqli, sevimli aktyorimiz Brad Pitt sudda g'alaba qozondi. Qanaqa sud? Qanaqa sud? Butun dunyo biladi. Butun olam biladi, lekin siz bilmaysiz. Angelina Joli sobiq rafiqasi bilan sudlashganini bilasizmi? Nima sababdan sudlashgan? Brad Pitt pul masalasida bo'lsa kerak. Pul masalasida. Juda to'g'ri topdingiz. Angelina Joliga esa hamdardlik bildiramiz. Asli 2006-yilda ishqiy munosabatlari boshlangan Brad Pitt va Angelina Joli 2014-yilda turmush qurishgan edi. 2 yil o'tib esa ular ajrashishga qaror qilishdi. Bunga sabab Brad Pitt ichkilikka berilib, ayolini va bolalarini kaltaklagani deya xabar berilmoqda. Xullas, bu mashhur juftlik 2 yil birga yashab, 7 yil sudlashdi. Bu uzoq muddatli sudlarning sababi esa mol-mulk bo'lib, oxir-oqibat Brad Pittning g'alabasi bilan yakunlandi. Ammo Angelina Joli ham quruq qolmadi. Sud unga 250 ming dollar undirib berdi. Kulkar Abdullayeva kecha mana ijtimoiy tarmoqlarda kichkina farzandini birinchi marotaba ko'rsatdi. O'tgan yili ona bo'lgan edi, 3-chi marotaba. Filmni shunaqa yaxshi ko'rdi. Tushunib ko'radi, kulib ko'radi qaraylar. 8 oylik bola multfilmni tushunadi. Biz hayron. Va shu o'rinda klip ham chiqardi-da, bir hafta oldin. Libosiga e'tibor qaratdingizmi? Men klip ko'rmadim, to'g'risini aytsam. Boshda men ham qo'y dedim. Boshqasi boy boy dedim. Yangi yilda Xulkar Abdullayevani ko'rmadingiz? Milliy telekanalda qo'shiq aytganda. Aa, eslagandek bo'ldim. O'sha libosni aytyapsiz. Xuddi o'sha libosda klip suratga olibdilar. Demak, bu klip ancha oldin suratga olingan. Shu o'rinda bilasizmi, Bobur, Xulkar Abdullayev o'zi serqirra, iqtidorli, iste'dodli ijodkor, ham chiroyli raqsga tushadi, ham aktyorlik mahorati kuchli, serqirra ijodkor. Lekin undan kam bo'lmaydigan yana bir ijodkorimiz bor. Bu ham bo'lsa Bollywood aktyori Shohrux Xon. Aynan Shohrux Xon Ed Sheeran bilan raqsga tushibdi, bilasizmi? Yo'q. Bu yangilik. Umuman bir-biriga yo'nalish tomonlama uzoq bo'lgan ijodkorlar. Bormi lavhas? Bor, tomosha qilamiz. Bugun yakshanba va kecha shanba edi, bilasizmi? Bugun yakshanba, kecha shanba. Undan oldingi kun juma bo'lgan-a? Ha, to'g'ri. Men bekorga kunlarni aytmayapman, chunki mana shanba va yakshanba kunlari Rayhon yangi klipini suratga olyapti. Men boya borib keldim. Aha. Lekin bu haqida batafsil bugun bermaymiz, kelasi hafta beramiz. Rayhon klip olsa-yu Bobur u yerga bormasa, qurib qolsin. Qanday bo'lar? Bo'lmur. Shu o'rinda barchamiz uchun birdek sevimli bo'lgan qizlarning qaysidir paytlar hozir emas, qaysidir paytlar Bobur yoqimtoy yosh xonandasi bo'lgan Tohir Sodiqov bugun nevarasi uchun qo'shiq kuylayapti, bilasizmi? Tohir Sodiqov necha yil ijod qilib kelgan bo'lsa-da, lekin hali hanuz bizning tasavvurimizda, xayolimizda o'sha afsonaviy bolalar solisti. Lekin buni qarangki, nevaralariga qo'shiq kuylayaptilar. Vaqt hech kimni ayamaydi, o'rtoqlar. Ayamaydi. Shu o'rinda mana nevaralar mavzusida Dilfuza Ismoilovani alohida aytishimiz kerak bo'ladi. Ularning juda ham ko'p nevaralari bor. Nechtaligini bilmaysizmi? 5tadan ko'p menimcha. Adashayotgan bo'lsa. Menimcha hozirgi videoda sanash imkoniyati bor. Tanrım bana 3 tane. 3 de yetmez 5 tane.
o'tgan hafta oshxonadagi yulduzlar haqida gaplashgan edik. Ya'ni Yulduz Usmon va Nurgul Yashilchay. Bu safar esa estafetani Bahrom Nazarov qo'lga olibdi mana. Erkak xonandalarimizda. Bahrom Nazarov oshxonada. Qanday ovqatni yegan bo'lardingiz ularning qo'llaridan? Dimlama. Voy siz bilarkansiz. Dimlama pishirgan bilan. Ha. Ha. Marhamat. Ko'ramiz. Rostdan dimlama. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Ramazon muborak bo'lsin. Barcha yurtdoshlarimizga, muxlislarimizga chiroyli sabr tilaymiz. Bugun mana xonadonimizda saharlikka oilaviy tayyorgarlik. Jamshidjon ham bor. Kelinglar saharlik. Azizlar guvohi bo'lganingizdek, bugun bizning mehmonimiz 22 yoshida Instagramda 3 million 800 ta obunachiga ega bo'lgan serqirra ijodkor, bilmadim hozir balki xonanda hamdir, aktyor, blogger Ozodbek Xurramov. Assalomu alaykum. Dil Xurramov. Xonanda emasmi? Yashang. Chunki ovozim yo'q, o'zimni xonandalikka da'vo qilmayman. Ey qoyil, o'zi qana qilib e'lon qilsam ekan deb turdim-da zarra, chunki lekin xonanda deganingiz ham to'g'ri keldi, Bobur. Yo'q, to'xtay, mana. Blogerlar bilan ko'p suhbat qurganmiz-ku. Blogerlarni blogger deb e'lon qilsangiz, ularga nimagadir yoqmaydi. Sizda ham shunaqami? Sizni nima deb e'lon qilish kerak o'zi? O, xohlaganingiz. Maylimi, men gapirsam siz to'xtang. Xonanda deganingiz juda ham to'g'ri keldi, chunki aynan Ozod Mubina taronasini ijro etgan, shuning uchun bemalol sizni xonanda sifatida ham e'lon qilsak bo'ladi. Voy, bilarkansiz, biz bilmay yurganmiz. To'g'ri. Mubinani. Juda to'g'ri. Ko'pchilik boshqa qo'shiqni aytishadi. Mandarinni bilaman. Yoqdimi sizga? Yaxshi chiqqan. Ayniqsa raqslari bilan. Zara ham sizga o'xshagan kuylaydi-da, o'shanga shunaqalarni yoqtiradi. Ikkalamizni ham ovozimiz yo'q. Shu o'rinda mana. Siz ovozingiz zo'r deb, bo'ldi. Men konservatoriyada o'qiganman, jim o'tiring. Sizni o'z fikringizcha qanaqa e'lon qilgani sizga yoqadi? Lil Xurramov? Ya'ni aktyor, bu artist. Endi artist keng tushunchada, to'g'rimi? Ko'proq sizga blogger sifatida taniqli bo'lish yoqadimi yoki aktyor sifatida yoki qandaydir bir motivatsion psixolog sifatida? Ma psixolog emas, ma endi artist desa yaxshi-da, baba artist serqirra bo'ladi. Har taraflama unda hamma narsa bo'ladi. Qo'shiq ham eta oladi, raqsga ham tusha oladi, blogerlik ham, aktyorlik ham qila oladi. Qo'shiqchilikni ham etib ko'rdim. Atak o'zimman, hech qachon qo'shiqchiman deb da'vo qilmayman. Faqatgina auditoriyam uchun kuylab turaman. Yo, lekin qoyil qolish kerak, shu ovoz bilan ham Ozoda Nursaidova bilan duet aytgan Ozodbek. Hozir yaqinda, yaqinda undan ham katta duet bo'ladi, bu menimcha katta shok bo'ladi. Kim bilan? Munisa Rizayeva bilan bo'lsa kerak. Kimligini bilmayman. Xo'p, taniqli xonanda. Aha. Ayol yoki erkak? Abul Valasladi. Munisa Rizayeva. Munisa bilanmi? Yo'q. Nazarimda shunaqa. Yo'q. Bilmayman. Munisa etmaydi. Mana Dubaydan qaytganidan keyin Ozodbek birinchi intervyusini bizda beryapti, eksklyuziv va aynan ko'chib ketib, u yerda ijod qilmoqchi bo'lgan inson mana ozgina vaqt o'tib qaytib keldi. Chunki viza 2 oylik. A siz nega vaqtni qilib bo'ldi, ko'chib ketdim. Ijtimoiy tarmoqlarda aynan Lil Xurramov O'zbekistonni tark etyapti degan sarlavhalar bilan ketdi. Bilasizmi nima? Bizada ba'zi mashhurlarda shu narsa bor. Bitta gapga jurnalistlar va shou ko'taradigan joylar qo'shimcha o'zlarining gapini qo'shishadi, sababi o'sha akkauntga kirganda aktivi ko'tarilishi uchun. Qiziqtirish uchun. Qiziqtirish uchun ko'chdik u yoqqa, vaqtinchalikka ko'chdik. Hozir ham men bu yoqdagi ishlarimni tugatib, yana qaytib Dubayga ketaman. Chunki bitta oyog'im endi bu yerda, bitta oyog'im etdi. Sir bo'lmasa, nima ish qilyapsiz Dubayda? Dubayda birinchi O'zbekistonda qanaqa qilib boshlagan bo'lsam, Dubayda ham xuddi shuni boshladim. Inglizchani bilmaysiz-ku? Kim etdi? Bilasizmi? Da. Zara gaplashing. Savol bering. Do you speak English? Of course. Really? Yep. If you want to ask something in English, you can. Yep, I can, but my English language so how can I say 50-50. No, no, yep. But I know English language. Just your beginner, yeah? I think elementary. But I should say that your speech is not bad, Azad. I know, because my speech is for American speech, I think. Turkchada konuşuyormusunuz? Yo'q. Bo'lmasa men gaplashardim turk tilida. Endi mayli, hozir Dubaydagi bo'lib o'tgan voqeaga qaytamiz. Ya'ni
pul yo'qolgani masalasiga. Biz qoyil qoldik, to'g'risi. Ozodbek endi mashhur shaxs, atrofida qancha mashhur yulduzlar bor, boy-boyda. Nahotki ushlardan bir sado chiqmadi. Bu shunchaki PR bo'lganmi yoki haqiqatdan pul yo'qolgan? PR dedi. Haqiqat bo'lgan. Chunki nimaga PR deyishadi? Chunki hech qaysi mashhur odam hech qachon o'zini auditoriyasidan pul so'rab chiqmagan. Siz qachonki auditoriyangizga o'zingizni bilasizmi, hozir Instagram tarmog'i shunaqa bo'lib qolganki, faqatgina odamlar baxtli hayotini ko'rsatishadi. Faqat unda hayoti zo'r i uni hayoti baxtdan iborat deb ko'rsatadi va auditoriya undan zerikadi va yomon ko'rishni boshlaydi. I men shu narsadan qo'rqmadim etishdan. Bu voqeani hali ommaga to'liq etilmagan. Yani nima bo'ldi bu voqea? 28 dekabr kuni biz Airbnb adashmasam programmaning nomi, noto'g'ri talaffuz qilaman. Airbnb mi shunaqa programma, uni men hech qachon ishlatmaganman va bilmayman. Shu bitta tur agentstvadagi akamiz aytdi, bu programma zo'r, cho'tki programma, yaxshi uy topib beradi, 100% ishonarli, prime 100% dedi. I biz 28 dekabr kuni Abetda, pamom, liba birlada biz uy uje bron qildik. O'sha uyi egasi xazayin sizga yozadi, Airbnb programmani o'zidan yozadi. I WhatsAppdan yozdi, menga aytdi, pasportingni jo'nat. Men ahmoq pasportimni jo'natdim. I o'zining rasmiga tushirib jo'natdi. Jo'natdim. I pul tushganligini chekini jo'natdi. Chekka jo'natdim. I emaildan dedi, bron qilganligini jo'natdi. Bronlarni hammasini jo'natsam, aytdiki, qabul qilindi puling dedi. Sen haqiqatdan to'lading dedi. Bu ham ko'p muddatga uyni olasan. Bizda muammo bor. Ya'ni sen 5-yanvarda emas, 11-yanvarda uyga kirgan, sababi sendan oldingi uyda yashayotganlar mebellarni sindirishgan, idish-tovoqlarni sindirishgan. Men ularni yengilab senga berishim kerak. Men aytdim, unda men bo'ldi, pulimni qaytarib olaman. Sen yo'q, men senga skidka qilib beraman. Yana 2,5 ming dollaringni beraman dedi. Etdi, senga kodda aytaman dedi, kirasan dedi. Uyga stol ustida qo'ygan bo'lam. Men xursand, 2,5 ming dollar menga skidka qilib berdi. Uy tayyor, pul tayyor. Ko'r, hamma narsa ideal. 11-chisiga yaqinroq kunga kelganda men undan manzilni so'rayapman. Manzil qayerda? O'zi samim deyli Airbnb'da manzil qaysi building, ya'ni qaysi endi bino ekanliklarini yozilgan bo'ladi. Men ahmoq unga e'tibor bermaganman va lokatsiyada u narsa yozilmagan. Shundan ham bilsak bo'lar edi, shu bu mashinnikligini. A biz bilmaganmiz uchun emas, men ahmoqligimdan. Potom u aytdi, senga bir kun oldin jo'nataman lokatsiyani hammasini. Okay. Bir kun oldin yozibman, javob yo'q. Ertalab biz uje zavtrakka turib, uje 12 da chiqib ketishimiz kerak oteldan. Uyga ketishimiz kerak, uy olgan joyimizga. Ertalab turibman, uje 9 da meni blokka tiqqan WhatsAppdan. Uje men Shuganiyada 14 ming dollar pul yo'q. Kartada juda ham kam pul qolgan. Oyimga aytsam etmadim, i ularni molga jo'natvordim va o'zimiz uy qidirishga o'tdik. I menda o'sha paytda psixologik ataka boshlandi. Nima qilishni bilmadim. Chunki Airbnb puli yo'qolishdan oldin 2 oy davomida internetda o'zi menga ataka boshlangan edi. Psixologik meni uje auditoriyam va tashqaridagi odamlar menga nisbatan uje o'zlarini yomon energiyalarni 2 oydan beri tarqatib, uje gapirishyapti. Juda qattiq stressga tushdim. Men o'sha negativlarga javob bermay chidab yig'ilib keldi-da va pulga kelib taqalganiga portladingiz. Jamoaga ham aytib o'tirmadim. Men aytdim, farqi yo'q. Bitta da yig'lab chiqazib yordim hamma narsani. O'sha vaqtni o'zida gazeta oradan 3 soatdan o'tgandan keyin hamma yozishni boshladi. Munisa Rizayeva yozib ham o'tirmadi, prem telefon qildi. Qattasan hozir pul boradi senga. Shahlo Ahmedova, Ozoda Nursaidova, Alisher Uzoqov va juda ham bular telefon qilib prem oldimda turishdi. Lekin shu o'rinda Ozod, bilasizmi, siz uchun juda ham qadrli bo'lgan, bir paytlar qadrdon bo'lgan do'stingiz aynan ushbu holatni PR sifatida e'lon qildi ijtimoiy tarmog'ida. Bildingiz kim haqida gap ketyapti? Bildim. Bilasizmi, daje bu haqida biz gaplashdik ham, telefon qil yozdim, juda bir-birimizga so'kib yozganmiz Instagramda va oradan vaqt o'tib telefonda gaplashdim. Ya'ni u ham blogger, ismini aytishni xohlamayman, i telefonda aytyapman men unga. Sen meni lichni kontaktimda bilasan. Если sen PR qilishni xohlasang, menga zvaniz qil. Men senga shunaqa zo'r PR yaratib beraman, sen o'zing shokda qolasan degan javobni berdim.
Şu anda Ozod, başkaça savol beraman. Oşa siz, qaysidir ma'noda kutgan qadirdonlaringiz şu paytda yordam qo'lini cho'zmaganlar ham bo'ldi mi? Oşa yordamni kutgansiz, aniq bu yordam beradi og'ir kunimda degan do'stlaringiz oşa kun yo'q bo'lib qolishdi. Bormi shunaqalayam? Men unaqa do'stim yo'q. Yo'q. Yo'q, men kutadigan do'stim yo'q. Men o'sha do'stlarimdan voz kechib bo'lganman. Çünkü bu voqeadan oldin ular menga ko'p ish qilib kelishgan, e men tushunganman. Demak, do'st yo'qligini. Men faqat opa qilaman va aka qilaman. Ha, do'st emas. Yoshim bilan teng do'st bo'lmaydi. Keling, mana shu mavzuni ochibmiz, oxirigacha yetkazib qo'yib, bank bizaga uje aloqaga chiqdi. Çünkü men birinchi bu videoni gapirib chiqishimdan oldin birinchi bankka chiqqanman, chunki shot raqamimda katta pul qo'ygan edim. U yerda kimning xatosi bo'lgan Ozod? O'sha arizami, sizmi yoki kimdir? Saytni xatosi bo'lgan. Chunki u xazain, u hacker bo'lgan. U uy yo'q, u uy Dubayda yo'q, uyi qo'ygan. Tushundingizmi? Ha, arim bunga ishonib uni joylashtirgan. Ne, Airbnb'ni xatosi bo'lgan. Potom bizni endi medienni lichnost уже Instagramiga e'lon qilib, prom ingliz tilida yozib tashab atmetka qilgandan keyin Airbnb'ni o'zi menga chiqyapti. Endi yana bitta narsa. Если что, agar bu PR bo'lganida Dubay meni qaytib kirgizmasdi. Patom bizaga pul jo'natishdi bankdan. Xudoga shukr qildim. O'sha kuni kechqurun biz uy topdik, uyi pulini to'ladik. Undan keyin Airbnb bizaga aloqaga chiqyapti. Pulini qaytarib beramiz va faqat bizaga o'sha bir hafta davomida sen otelda turganingni chekini jo'nat. Haqiqatan sen otelda yashadingmi yo'q? Biz jo'natyapmiz. Ular bizaga plus 7000 dollar qaytarib beryapti. Tushunasiz? Ya'ni otelga to'lagan summa. Men stresga tushdim va yig'ladim. Kompensatsiya dedim, nimadir? Kompensatsiya. O'shani opshi qilib 7000 dollar uni ham to'lab berishdi. Faqat 20 kun ketdi unga. Qancha asab ketdi deng? Ya'ni bilasizmi, 20 kunmi bilmayman. Fevral oyini 27-chi kuni kechqurun uje pul 100% hammasi tushdi. Da. Asosiysi. Shu o'rinda endi mavzuni sal o'zgartiraylik, siqilib ketdik-a. Mana hozir Instagramingiz sahifasiga kirdim-da, shu joyda meni e'tiborimni tortganim. 2500 dan ortiq o'quvchilarimga egaman. 80% menda o'qigan yoshlar o'z yo'llarini topishdi debdilar. Yes. Siz qariligingizni qachon tan oldingiz? Bu birinchi savol. Yoshlar debsiz va 2,5 ming o'quvchi qayerdan keldi? Nimani o'rgatdingiz? Men bundan juda ham xursandman va men bu dars o'rgatishim, bilimim meni bu birinchisi. Haqiqatan bizani 2,5 ming o'quvchimiz bor, ya'ni 700 tasi offline kelib o'qishgan. Endi qolgan matematikada yo'qman, qolgani o'sha onlayn o'qishgan bizda. Va o'qigan 80% o'quvchi bizdan haqiqatan foyda olib va hozirgi bilimlarimizni o'zini hayotida ishlab chiqarishyapti. Ya'ni men psixolog emasman. Men psixologiyada o'qimaganman yoki de motivator ham emasman. Shunchaki o'zimni hayotimdan kelib chiqib bosgan yo'llarimga menda shunaqa xatolik bo'ldi. Ularga siz nimani o'rgatasiz? Ijtimoiy tarmoq bilan qanday foydalanishmi? Ijtimoiy tarmoqda qanaqa foydalanish? Masalan, ko'pchilikda hozir biznes bor. Masalan, show biznesdagilarni ham o'zini ko'rsatmaydigan bizneslar bor. Ko'pchilik meni podpishkim ko'p bo'lsa, klientim ko'p bo'lib ketadi va meni tovarlarim zo'r sotiladi deb o'ylaydi. Uni samim deyli unaqa emas. O'z mahsulotini to'g'ri sota bilish. Da. Prodaja, blogerlik noldan, lichniy brend degan narsalar bor, shularni o'rgatamiz. Shu o'rinda mana kecha oxirgi postlaringizdan birini ko'rib qoldim, ya'ni negativ kommentariyalar haqida, ya'ni hammasini o'qiyman deb post qo'ygansiz. Sizga kerakmi hammasini o'qish? Umuman siz shu yozilgan kommentariyalarga qarab ish qilasizmi yoki sizga yoqadimi shuna negativlarni o'qish? Qanday ta'sir qiladi? Qanaqa ta'sir qiladi? Direktda kommentariyani o'qiyman. Nimaga? Chunki etda shunaqa odamlar bor, sizni xatsiz ko'ra olmaydigan xatoni ular ko'rishadi. Lekin shunaqa negativ gaplar bor, uni men parvoyimga elmayman. Shunchaki o'tkazib yuboraman bo'ldi. Ba'zida shunaqa holatlar bo'ladi, orqa tarafdan yoki to'ringizda turib, har xil sizga bo'lmaydigan gaplarni aytishadi. Mana o'zimda ham shunaqa bo'lishi boshladi. Har xil negativlarni aytishni boshlashdi, yomon energiyalarni menga tarqatishni boshlashdi va menga bu ta'sir qilmadi demayman, ta'sir qildi. Va o'zimni oynada ko'rdimda, ko'zguga qarab etdim. Seni yaqinlaring kimligini biladi va sen o'z aslida kim ekanligingni bilasan. Hattoki meni uyimdagi mushugim ham biladi meni kimligimni. U odamlar seni kimligingni bilishmaydi, ular gapiraverishadi.
ve ula gapirayotgan joyda qolishdi ve ularni gapi bilan men topga chiqdim. Men tushmadim. Bu gaplar men chiqqanim paytimda 4 yil oldin ham bo'lgan. Hozir men kiyinishim o'zgardi, ya'ni sal yangiroq kiyim bo'ldi, oldin eskiroq kiyim edi. Oldimdagi do'stlarim yulduzlar bo'lishi boshladi, oldin yo'q edi. Televiziyalar chaqirishi boshladi, oldin yo'q edi. Lekin ikkalasida ham hozir o'sha gaplar bor. Ha. Значит, hozir ham shu gap bormi? Demak, hozir menda oldingidan ko'ra o'sish bormi? Demak, men chet elda ham zvezda bo'lganimda unda ham o'sha gaplar bo'ladi. Ozod, umuman mana hozirgi hamkasblaringiz ichida kimni ko'proq ijodi sizga yoqyapti? Blogerlar ichida yoki hech qaysi bilan yaxshi munosabatda emasmisiz? Bilasizmi, bizani kelagi blogerlarga emas, umuman mashhur odamlarga kompliment qilsangiz, ya'ni sani ijoding yoqadi, men sanikini kuzataman, ana kurmamdaqa post qo'yibsan, zo'r qilibsan desangiz, sirasi ularni ichida rahmat deydida, ichida gap bo'ladi. Ha, u meni kuzatar ekan. Bo'ldi, mendan past. Men undan zo'rman degan narsa bo'ladi. Shu narsasi yoqmaydi menga ko'pchiligiga. Shu sababli aytmaysiz. Yo'q. Lekin bor. Lekin bor. Shu o'rinda keling, mana shu hoz kamerasiga qarab turibdi-da, sizga o'sha negativ yozadigan insonlar mana shu kameraning ortida bo'lsa nima degan bo'lardingiz? Endi nima qilay? Xudo meni tanlabdi. Alamingizlar kelmasin. Jahlingizlar chiqmasin. Xudoning qilgan rejasiga qarshi bo'lmanglar. Meni tanlabdi. Shu rahmat kelganingiz uchun Ozod. Maza qildik. Suhbatimiz juda ham qiziqarli bo'ldi. Kattakon rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Ko'rishguncha. Rahmat.